Sotuvimizda xolodilniklar, ya'ni do'konga, har xil katta supermarketlarga har xil turdagi xolodilniklarimiz bor. Razmerlari har xilda. Hozir razmeri hammasini batafsil gapirib beramiz. Xudo xolisa xolodilnikimiz do'stlar pasi italyanskiy yig'ilgan, tepasini o'zimizda yiqqanmiz. Shuniga narx arzon chiqarib berganmiz. Svetlari bor, H motorda ishlaydi do'stlar, ya'ni konditsioner H motorda. Endi svetlar yonadi, 3 xil upravleniyasi bor, 220 ga ishlaydi. Mana hozir bittasi svetga, mana svet o'chdi, mana svetni yoqamiz. Svet, ikkinchisi ventilyatorni yoqib beradi, ya'ni pastdan o'sha muzlagan havoni mashinadan haydab berib turadi. Xohlasangiz ochiq sifatida ishlatsangiz bo'ladi, yopiq sifatida ham ishlatsangiz bo'laveradi. Xo'p, uchinchisi, ya'ni kompressorda yoqadi. Temperaturani uстановка qilasizlar, o'zini kerakli temperaturasini bosib tursangiz. Tak, 1 2 3 mana o'sha qanchada yonib o'chishi, qanchada nima qilinishi, buni olayotganlaringda o'zi o'rgatib ham qo'yishadi. Mana misol uchun 0 da o'chadi, kompressor tam 0.3 da yonadi. Ketdi mana. Tak, bosib turib rejimdan chiqarib olamiz. Mana 0.5 da shu o'chish, yoqish rejimlari bor. Qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi, ishlaydi. O'chirib qo'ysanglar o'chiradi. Avtomatik yoqib o'chadigan qilsa bo'ladi. Eshiklari razdvijnoy. Mana ko'rasizlar. Eshiklar razdvijnoy, u tomonga ham bu tomonga ham ochilaveradi. Bitta qo'shimcha aynalari bor. Aynalarni olib mamutga kirgizib qo'ysa bo'ladi ikki tomonga. Xudo xolisa, bu mana buni kichkinasi, eng kichkinasi mana shunisi bo'ladi. Bu o'rtanchasi va undan katta-kattaga turadi. Pastda o'sha agregat motor. Endi xolodilnikimizning razmerini hozir enini bitta razmerda chiqarib beraman, uzunligini o'zlaring tanlayverasizlar. Xo'p, bu xolodilnikimizning narxlarini Telegram kanalimizda qo'yib ketganmiz. Narxlar o'zgarib qolish ehtimoliga. Bizning biznes obzor Telegram kanalimizga kirsalar, biznes jihoz Telegram kanaliga kirsalar, ana metr narxlari metrlab sotiladi. Misol mana eni har bittasini 113 sm hisoblayverasiz do'stlar. Qo'policha balandligini ko'rsatib bering. Xo'p. Mana balandligi tak, mana balandligi 207 sm do'stlar. Ya'ni 210 ni hisoblasalar ham bag'i 113. 115 ga 210 hisoblanadi, 300 sm zapasi bilan. Bu enini hammasini eni bir xil. Bitta laboga sig'adimi yo'qmi hisoblasalar, pastda ballonlari bor. Mana. Ballonlarni aqabaqiga bitta joyga jildirib qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi. Qaytib bu xolodilnik jilmaydi. Xo'p, ishlash svetini aytdim. Tepasini polностью o'zimizda yig'ishgan. Xudo xolisa sifati haligi deydi, xizmat qiladigan. Shu yerda o'zimiz ham do'konlarda xizmat qilyapti. Bu uzunligi. Tak, hozirlarga uzunligini ko'rsataman. Kelinglar birinchisidan boshlab beray sizlarga. Har xil jihozlarimiz bor, xolodilniklarimiz bor. Ekranda nomerga aloqaga chiqib, mana jihozdan kelsangiz, sizlarga topib beraman. Hozirgi obzorimiz faqat xolodilnikning o'zi. Misol uchun tak. Endi do'stlar o'zi. Mana. Eng kichkinamizni eni do'stlar 132 sm. Bu bunisini. Balandligi eni bir xil. Ikkinchi o'rtanchi qismini razmeri tak. İkinci razmerimiz tak 149. Mana teskari qilib beraman do'stlar, mana sizlarga 195 sm hisoblayverib, почти 2 metr hisobida bo'lyapti bu. Bunisini Shohrux. Bunisi 310 mi? Ya 310 bo'lsa, buni aniq 310 bo'lsa. Mana do'stlar 310 kattaroq ekan. 320 hozir. Ha, 318 ekan, 320 deb hisoblayapsizlar mashina solayotganda. Xo'p. 2 metr почти 320. Bunisi ham 320 kattaroq bunisi. Ha, bular ikkovi bir xillar. Bular bir xildan mana sizlarga nimasini obzorini qilib berdim. Polni batafsil qilib berdim. Ishlatishini ko'rlang, ventilyator hammasida chiroq yonadi, hammasida oynagi bor. Pasi italyanskiy, tepasi o'zimiz yiqqanmiz. Narxlarini bilish uchun yoki ekranning nomeriga aloqaga chiqib yoki Telegramda yozsalaring, Telegram kanalimizda bugungi kundagi hozirgi narxi yozilgan bo'ladi.
Hammasini avtomat bilan jihozlangan. Orqa tomonni ham ko'rsatib beray, qanaqa ishlashini. Endi do'stlar bu turibdi mana. Mana do'stlar, avtomat qo'yilgan har bittasiga, ya'ni kompressorni mana ishlatishiga. Bu yerga o'sha agregatlar ulanadi o'zini, ulangan joylari. Xudo xolasa, xolodilnik nimaga do'konlarga qo'ysalar xizmat qiladi. Bu xolodilniklarimiz bundan tashqari har xil turdagi boshqa xolodilniklar bor. Bularni ham har bittasini obzorini kanalimizga qo'yib ketamiz. Podpisatsiya, like bosib qo'yinglar biznes jihoz kanaliga va qaysi xolodilnik qanaqaligini полный 100% obzorni. Narxlar bo'yicha Telegram kanalimizga kirsalaring, Telegram kanalimizda narxlari hammasini yoziladi. Mana aylanma xolodilnik, bu yerga mana katta ochiq xolodilnik, buni ham alohida bitta obzori bo'ladi. Bularning ham har bittasini alohida bo'ladi. Morozilniklar, ya'ni baliq, har xil turdagi muzlatiladigan mahsulotlarni ochiq holatda supermarket do'konlarga sotgani. Bu endi tandir, birato'la non, pide nima qilmoqchi bo'lsangiz. Alohida tandirlarimiz, bu tandirlar bu o'sha turk pidelarni pishirishga tandirlar bor. Mana bunaqa hozirgi paytda Xitoydan kelayotgan tandirlar bor, elektronli tandir do'stlar. Уже novoyxonaning elektronli varianti. Солнечный panelni qo'ysalaring do'stlar, tomlaringga 5 kilovatni bir umr ko'mir-pomir svet-petga to'lamaysizlar. Faqat shu nimada nonlaring bepulga pishadi. Faqat bunga talabi o'sha солнечный panel qo'yish kerak tomga, kamida 15-20 kilovatlik, bundan foydalanish kerak. Mana xolodilniklar. Har bittasini obzori kanalimizda bor. Like, podpisatsiya bosinglar. Qanaqa nima agregat nima qo'yilishi, nimasi. Xo'p. Yana qaysini ko'rsatay sizlarga? Mana ochiq xolodilniklar do'konlarda oldiga qo'yilgani. Bularda ham ochiq xolodilnik. Biznes jihoz do'konimizda hamma narsalar bor do'stlar. Aloqaga chiqib kelsalar ham nima qilib berishadi. Shashlik xonalariga xolodilniklar do'konlar, mana shashlik xonaga ishlasalar ham bo'ladi. Nirjavikadan qilingan. Bundan tashqari o'sha tayyorlanishga, misol uchun upakovka apparatlar, semichkani qo'radigan apparat, ya'ni maydalaydigan oziq-ovqat nimalarni xamir qiladigan, piyoz nimalarni to'g'raydigan somsapas xonalariga, kartoshkalarni archiydigan do'stlar, suvaylarni kesadigan apparatlar. Xo'p. Ya'ni hasp, manta nima qiladiganlar uchun do'stlar bu apparatlarimizdan bor. Drabilkalarimiz har xil turdagi, ya'ni mayda narsalarni kukun qilib beradi. Kerak bo'lsa toshni ham mana ko'ryapsizlar, mana tashda qilib kukun qilib beradi. Bu sahrni pudra qilgani juda zo'r nima beradi. Bundan qadrdonlar, Oybek Qosimov obunachilari, sizlar uchun biznes jihozlar, like, podpiska bosib Telegram kanaliga o'tsalaring, bosasizlar narxlari bor. Aloqaga chiqaverasizlar, biznes qilish vaqti keldi, soqqani qilinglar.